Bir ayol qamoqxonaga tushdi va u yerdagi ayollarning qilayotgan ishidan juda ham shokka tushdi. Bugun sizlarga Wentworth serialining birinchi qismini sharhlab beramiz. Film juda ham qiziqarli, o'tkizib yubormasdan oxirigacha ko'rishga harakat qiling. Buni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosishingizdan chiqmasin. Videomiz homiysi esa MostBet kompaniyasi. Hoziroq kommentariyga o'ting va qisqa film promokodi orqali ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Demak, siz bilan qisqa metraj kanali. Quloqchalaringizni taqing va boshladik. Tak, film B ismli ayolni Wentworth qamoqxonasiga o'tkazishayotgandan boshlanadi. U filmning bosh qahramoni bo'lib, ular qamoqxonaga yetib kelishlari bilanoq, mashinaning o'zidayoq bir politsiyachi bir dona sigareta yevasiga uning yonida kelayotgan ayolni sabzi so'rishga majbur qiladi. Lekin uning sabzi va sabzilar bilan bo'layotgan sarguzashtlari endi boshlanayotgandi. Gap shunday ediki, u qamoqxonaga kelishi bilan uni ko'rgani kelgan qizi Debbie bilan unga ko'rishga ruxsat berishmaydi. Shunda unga o'xshab tutqanog'i tutganligi uchun unga tinchlantiradigan dori berishga majbur bo'lishadi. Keyingi kuni esa gubernator yordamchisi Vera ismli ayol uni u yerdan olib chiqadi. Lekin u o'zining xonasiga kelib shunga guvoh bo'ldiki, u yerda ikki qichma qizlar, Frenki bilan Kim ko'rpachaning tagiga kirib olib, beshakka mindim o'yinini o'ynayotishgan ekan. Xudoga so'zdim kerakchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Sal keyinroq bi qichma qizlarning keks tugashini kutib turganda, o'sha yerdagi ayollarning boshlig'i Frenki kelib, uning B ismidan kula boshladi. Lekin uning vaqtida parik mahir bo'lib ishlaganini eshitib, bunga nisbatan qiziqish bildira boshlaydi. Keyinroq B shu yerdagi barcha ayollar bilan asta-sekin tanishib oladi va o'sha yerda u Darin ismli bir ayolni xafa qilib qo'ydi. Chunki u ayol qizi bilan qamoqxonada birga turishini, boshqa ayollar ko'rishini xohlamasdi. Keyinroq filmning boshidagi eshakka mindim o'yinini o'ynagan Frank ismli qiz er-xotinlar ko'rishishiga keladigan odamdan narkotik moddani olib kelib berishga uni qo'rqitib majburlay boshlaydi. Taqiqlangan narsalarga qarshi kurashadigan qamoqxona gubernatori esa ayolni giyohvand moddalarni qabul qilib olayotgan paytda kamera orqali ko'rib qoladi va oxiri uni tutib ham oldi. Lekin Bia Frenki va boshqa ayollarni sotmaydi. Shuning uchun ham qamoqxona gubernatori uni bir kishilik kameraga ravona qildi. U yerda esa bechora ayol boshqa ayollarning ashula aytib o'tirganini eshitib, tunni o'tkazdi. Keyingi kuni ertalab Will ismli ofitser unga nonushta olib keladi. Sal o'tib tanaffus vaqtida qamoqda muloqot qilishning eng ajoyib usuli bu tinchlik deydi, ayniqsa ayollar bilan. Keyinroq ayolni yana so'roq qilishganda u Frenkini sotmaydi. Shuning uchun ham uni o'zining kamerasiga qaytarishadi. U yerda esa ayol sotib bo'lmaganligi uchun Frenki va boshqa ayollarning hurmatiga sazovor bo'ldi. Shu paytda gubernator Frenkining avtoriteti tushib, giyohvand moddalar almashinuvi ko'payib ketmasligi uchun Jake ismli ayolni ularning yoniga ko'chirib o'tkazadi. Jakes ya'ni zo'ravon kampir esa ozgina o'tmasdan birdaniga bizning qahramonni qo'rqitib xizmatkor qilib olmoqchi bo'ldi. Lekin biya uyida o'zining yeridan bundan 5 battar narsalarni ko'rganligi uchun choynak va tovog'ingni ko'tarib o'zing uchun o'zing choy damlab ol dedi. Shuning uchun ham Borzi kampir boshqa mahbuslarning oldida sharmanda bo'ladi. Kampirning aslida Frenki bilan ham yechib olmagan muammolari bor edi. Shuning uchun ham u hamma zahrini Frenkiga yog'dirib, hali sendan o'ch olaman deydi. Aziz yurtdoshlar, Rossiyaning istalgan shahridan turib, O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'izistonga Uztrans orqali eng arzon va ishonchli biletlarni sotib olishingiz mumkin. Hozirroq ekranlardagi raqamga telefon qiling va parvozingiz bexatar o'tsin. Shunday qilib Frenki Jakes ya'ni Borsi kampirdan qo'rqib, o'zini qo'llab-quvvatlashlari uchun komanda yig'a boshlaydi. Va oxirida janjal bo'lib, Frenki va kampirning komandasi bir-biri bilan urushib ketishadi. Bu paytda esa qahramonimiz Bia filmning boshidagi qizi bilan yashayotganini ko'rishni xohlamagan ayol, ya'ni Darinning qizini olib, o'zining kamerasida o'tirardi. Darinning o'zi esa unga qizini tashlab, kampirlarning urushiga ketgandi. Shunday qilib kampir urushga chiday olmasdan o'zining kamerasiga qochib ketadi. U yerda esa Frenki uni tutib oladi va endi so'yaman deb turganda, kampirning komandasi kelib uni qo'lga olishadi. Shunda kampirning do'xoshi buni ushlab turishlarini buyuradi va uning o'zining pichog'i bilan somsalarning o'rtasidagi tatirovkani qonatib kesa boshladi. Frensisning basharasidan albatta somsa og'irgani bilinardi, lekin u bildirmaslikka harakat qilardi. Lekin uning baxtiga ko'ra o'sha yerda uning komandasidan bir begemot kelib uni qutqarib qoladi. Bu paytda esa Bia xayoli
etib to'palonning ichida qizaloqni yo'qotib qo'ydi. Va asta-sekin yugurib uni qidira boshlaydi va bir joyda qoqilib ketib, ko'zlarini ochib qizaloqni ko'rdi. Lekin qizaloqning reaksiyasidan nimadir xatoligi bilinardi. Gap shunday ediki, uning usti qon edi va o'kirilib yoniga qaraganda, uning yonida bir ofitser ayolni vahshiylarcha o'ldirib ketishgandi. Buni ko'rgan Biya juda ham shokka tushadi, lekin hammasidan yomoni shu ediki, bu unga nonushta olib kelgan va mehr ko'rsatgan Jacksonning xotini edi. O'sha yerga qamoqxonadagi boshqa kattalar ham kelib qolishdi. Ayol esa hammaning ko'ziga xuddi qotildek bo'lib ko'rinib qoldi. Ofitser esa xotinimni o'ldirdi deb o'ylab, endi unga alamli va g'arazli ko'zlari bilan juda ham yomon qarardi. Bundan esa ma'lumki, bizning qahramonimiz yemagan somsasi uchun pul to'lashga majbur bo'ladi. Bu serial qamoqxonadagi ayollarning qanchalik og'ir va dahshatli turmush tarzi haqida. Chunki bu qamoqxonada kimdir somsalarni ushlab mazza qilsa, kimdir somsani kesadi. Kimdir esa yemagan somsasi va ko'rmagan pirajkisi uchun pul to'laydi. Albatta, sizga ayollar hayoti va qamoqxona haqida senzurasiz kino kerak bo'lsa, bu film aynan siz bob bo'ladi. Boshqa qismlarni ham o'tkizib yubormasdan ko'rishga harakat qiling. Agarda film sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Demak, siz bilan qisqa metraj kanali bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.